Ayol eridan kosmetika uchun, salon uchun pul so'raganda erkaklar odatda nima deydi, bilasizlarmi? "Manga sani tabiiy go'zalliging yoqadi", deb aytishadi. Kimda shunaqa, kommentariyada yozib ketinglar. Endi qaranglar, tabiiy narsa, ya'ni insonni tabiiy go'zalligini saqlab beradigan narsalar, уходовый kosmetika o'ta qimmat turishligini man keyinchalik bilib qoldim. O'tgan yili tog'ga chiqishni boshlagan paytimizda haykingga bo'yin qismim, qo'llarim kuyib ketdida. Keyinchalik tavsiya qilishdi SPF dan foydalanishni. SPF oldim o'zimga, bir dona kichkinagina qutichasi 250 mingmi, 300 mingga yaqin oldim, sotib oldimda va hayron qoldim. Qanday qilib deyapmanda, nima uchun deyapman. Keyinchalik bilsak, ana shu insonni tabiiy holatini saqlab beradigan, qaritib yubormaydigan, terisini, yuz terilarini chiroyli qilib, tabiiy go'zalligini saqlab qoladigan narsalar, yordam beradigan vositalar qimmat turar ekan aslida. Endi, hurmatli aka ukalar, agar sizga ayolingizni tabiiy go'zalligi xursand qiladigan bo'lsa sizni, demak, siz har tomonlama bunga tayyor turishingiz kerak ekan. Ya'ni bu arzon va tekin bo'ladigan narsalar emas. Hurmatli opa singillar, turmush o'rtog'inglarga tushuntiringlar bu narsalarni. Hurmatli aka ukalar, sizlar bu narsani to'g'ri tushuninglar. Aytganimizdek, sizga tabiiy go'zallik yoqadigan bo'lsa, bu narsaga xarajat qilishlikka tayyor turinglar. Bu o'z o'zidan bo'ladigan narsa emas.